Chuvok domla rahmatli bir chiroyli misol keltirgan ekan, shuni aytaman. Sen deyapti domla, Fotima ismli bir qizga uylanding. Ahmadning qizi Fotima. Uni bo'yi 1.60, vazni 60 kilo. U seni xotining bo'ldi, uni o'pib quchoqlab erkalatishing mumkin. Fotima seni xotining. Endi boshqa mamlakatga bording, ayoling qolib ketdi. O'sha boshqa mamlakatda bir kafega kiruvding, shu yerdagi ofitsiant qizning ismi ham Fotima ekan. Endi uni ismi Fotima bo'lgandan keyin uni ham quchoqlab o'pib erkalataverasanmi? U Fotima bo'yi 1.50, vazni 120. Nomlanishi, ismi bir xil bo'lsa-da, bir xil narsa degani emas. Seni ayoling Fotima Ahmadning qizi. Sen o'zingni shaharingda 1.60 ga 60 u. Endi Rossiyadagi 1.50 ga 1.20. Ismi Fotima bo'lsa-da seni xotining bo'lib qolavermaydi-yu. Xuddi shunga o'xshagandek payg'ambarimiz davridagi javrobni javrob deyapsan, o'zingni zamoningdagi paypoqni ham javrob deyapsan. Atalishi bir xil bo'lsa-da, u bitta narsa degani emas-da. Ma'qulmi? Hadisda javrob deyildi. Mana shu javrob degan so'zni qayerdan oldik? Paypoq deb. Arabsko-русский слова Baranova. Harlampiy Karpovich Baranovni nimasi bor? Arabcha, ruscha lug'ati bor. Baranov deb qo'yamiz biz. Shu mulla chulalar shu arab tilini o'rganganki odam shu Baranovdan foydalanadi. Shunda aytib qo'yibdi. Baranovning arabcha ruscha qomusida javrobun множественное число si javaribu чулок debdi. Javrobun qosirun носок deb qo'yibdi. Mana shu tarjimaga suyanib turib, javrob bu paypoq, paypoqqa maxsus bo'laveradi degan fatvo shu yerdan kelib chiqyapti. Biz o'sha bitta odamni qilib qo'ygan tarjimasiga suyanib turib, paypoqqa mahsulot yuraveramizmi? Yo o'rganishimiz kerakmi? Javrob payg'ambarimiz davrida nima ekanligini. Endi 1400 yil avval yashagan odamlar javrob deb atagan narsani biz kiyayotgan paypoq bilan bir xil narsa desak, aqldan bo'ladimi? Yana bitta misol, современный misol. Oldingizda ikkita futbolist turibdi. Ikkalasi ham futbolist. Endi ikkalasini bir xil atayotganligimiz, ikkalasini sifatlari ham bir xil bo'ladi deganimi? Bittasi 18-17 ga kirgan, endi to'p tepishni o'rganayotgan, rayonni komandasida o'ynayotgan lyubitel futbolist. Ikkinchisi Misr hujumchisi. Haligi usul qoidasini aytib beringlar dedim, bittalar aytib bera olmadinglar. Ko'rdinglarmi qaysi usulda kuchlisizlar? Endi sizlar mana shu mo'tabar kitoblarda o'qiyotgan domlalarda bular hujjatga ergashmaydi, bular hech narsani bilmaydi ekan paytinglarda insof qil. To'g'ri, bular saboqni bilmaydi bular. Lekin akalar kitob o'qigan bular. Bittasi Misr hujumchisi kim? Muhammad Salah. Ikkalasining ham nomi futbolist. Bir xil deganimi bu? Demak, javrob bilan paypoq bir xil ekanmi? Yana qanaqa misol kerak birodarlar? Javrob so'zini tarjima qilganlar uni paypoq deb qo'yishgan bo'lsa, nima endi biz kiyayotgan nasxiy paypog'imiz